Chiqindidan qarzi bor fuqarolarga ushbu xabarni yetkazib qo'yamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Chiqindidan qarzi bor iste'molchilar to'g'ridan-to'g'ri elektr tokidan uzilmaydi. Mas'ullar ma'lum qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda 2025-yilning 1-noyabr kunidan boshlab O'zbekistonda chiqindidan qarzi bor xonadonlar elektr ta'minotidan uzib qo'yilishi haqida xabarlar tarqaldi. Hudud elektr tarmoqlari AJ mas'ullarining jurnalistlarga ma'lum qilishicha, vaziyat aholi orasida noto'g'ri talqin qilinmoqda. Bu haqda 6-noyabr kuni hudud elektr tarmoqlari AJning elektr energiyasini sotishni avtomatlashtirish markazi filialida tashkil etilgan press turda so'z bordi. Mas'ulning tushuntirish berishicha, chiqindidan qarzi bor xonadon elektr tokidan birdaniga uzib qo'yilmaydi. Avval chiqindidan qarzdorlik haqida ogohlantirish yuboriladi. Qisqa raqam orqali amalga oshiriladi. Shu 5 kun muddat ichida chiqindidan qarzdorlik bartaraf etilmasa, shundan so'ng xonadonning elektr energiyasi uchun to'lov imkoniyati cheklab qo'yiladi. Mas'ulning tushuntirish berishicha, to'lovlar imkoniyatlari cheklanishi hisob raqamlariga pul o'tkaza olmaslik bilan bog'liq bo'ladi. To'lov cheklangandan keyin hisobingizdagi to'lov miqdori ishlatilib, 3 kun yoki 5 kun, balki ko'pi bilan 10 kundan keyin baribir tugaydi. Shu tugagandan keyin tizim sizni tarmoqdan uzadi. Shu tomonlama cheklanadi. Chiqindidan qarzi bor iste'molchilar to'g'ridan-to'g'ri elektr tokidan uzib qo'yilmaydi, deydi mas'ul. Mas'ulning qo'shimcha qilishicha, bu tizim hozircha Sinov tarafidan Toshkent shahrida yo'lga qo'yilgan bo'lib, o'zini oqlasa respublikaning barcha hududlarida joriy qilinishini ma'lum qilgan.